2300 ming so'mdan oshxona mebeli. Bu mebellar nimadan yasalgan, qani nima kiritilgan? Hozir bu narsani Jamshid bek aka ustamiz aytadi. Assalomu alaykum Jamshid bek aka. Assalomu alaykum Obid aka. Mana nimani mebelni o'sha 2300 ming so'mdan nimasi 2300 ming so'mdan va qancha nima sotiladi? Xo'p, bu ishimiz 1 metr 2300 ming so'mdan yasaladi. Metr ichida kiradigan narsa mo'ka gran, shushulkasi qo'shib beriladi. Bitta texnika kelsak, gazimiz, dimoxotimiz metrdan tashqi alohida hisoblanadi. Bu ishimiz razmeri. Gaz bilan vitichkasi alohida. Alohida metrdan tashqari hisoblanadi. Qo'shib beriladigan narsamiz mo'ka gran, shushulkamiz qo'shib beriladi. Xo'p, bu ishimiz uzunligi 5 metr, balandligi 2.35. 2.35, svetlari yonadi. Svetlari yonadi. Polni mopax kromka, korpusdan zavodsiz ko'k, 2 etaj polka, o'zini o'zi bemalol yopib oladi, osha-mosha vaqtim. Ya'ni qo'lni urib deb ko'rilishi, mani qo'lni ham sin urmas ekanda, do'stlar, mani qo'lni urmaydi. Qana qilmaydi. Kichkina bolalarning qo'lini qismini tip olmaydi. Xo'p, endi stalishlarimizga kelsak, rossiyskiy to'llik, ishimaydi, netmaydi, ko'chmaydigan. Xo'p, kafilimiz misol klient xohishiga qarab turib, misol yo o'zimiz yopishtiramiz deydigan bo'lsa, metrdan chiqib ketadi summasi. Yo, qo'shib o'z olib keling, mebelman bilan desa, 2300 ming so'm ichida ketadi bunimiz. Uni klient bilan birga kelishgan holda qilinadi kafillarimiz. Xo'p, pastlarda pulli nimalar bor ekan, soladiganlar? Pastlar, ha. Men aytdim, mana shu bunimiz shushkamiz, noshka vilkamiz, pichoq, vilka soladigan qoshiqlar soladiganimiz. Yurtimizda mana ponni polka. Xo'p, mo'kamizni tagi kimdir musur idish qo'yib ber deydi. Qo'yib beradigan odam qo'yib beramiz. Bunimizni qo'ymaganmiz hozir bozorda yemiz. Musur idish bo'lsa qo'yib beraverasiz. Ha, kerak degan odamga qo'yib berilar oladi. Bu chekamizda misol ko'pchilik polkasini bittalikka bering, katta narsalar qo'yaman deganlariga bittalikka beramiz. Yo'q, mayda narsa qo'yaman degan ikkita polka qilib beryapmiz buni. Yoki polkani otishib Ariston qo'yib berasiz. Ariston qo'yib bersak ham bo'lar edi. Ariston propan balon qo'yib bersak ham bo'lar edi bitta eshiklik qilib yaniga bu yog'iga. Xo'p, bu tomonimizda barning stokamiz 3talik, misol buni bir donasi 220 ming so'mdan, ikkovi bo'lsa 180 ming so'm deni qo'shilib qoladi. Bundan foydagarchilik qilinmaydi bizda. Misol kimdir buni orqasiga qo'yib qo'yib. Ya'ni banning stoykani bu bilan bunisi qo'shilgan metrida, bunisi qo'shimcha yana pul to'lovsiz qolsa bo'ladi. Yo'q, mana ikkovisi 220 ming so'mda bunisi qo'shib beriladi, mana bonusga. Bu bonusga qo'shib beriladi. Mana ikkovga pul qo'shilib qoladi. Ha, bu ikkovga pul qo'shib, banning stoyka endi so'rasa qo'yib beraveradi. Ha, so'rasa, yo'q, u tomon, bu tomon qo'yib berilar oradi. Butlari ham ochilarkan, ha. Bu yurtimizdan ham 2 etajli polka qilingan, oldiga chiqqan, kirgan fasonli ishimiz bunimiz. Bu haligi chekkalari suv tegib ishib ketmaydimi? Yo'q, xudo xolasa, aka zavodsizga PX kromka bosilgan ularimizga xizmatini qiladi. Qolpusi ham shunaqa dazmolda yopishgan emas. Pichoq esa ham suv tegsa ishib chiqib ketmaydi. Xo'p, dastavka Anjon bo'yicha ichida qilib beramiz. Misol bu holat chiqadigan bo'lsa, kelishma kelishgan holatda obekka uni olib yetkazib, o'rnatib, ustunobga qilib beramiz. Razmerini tashlasa, xo'p. Mana shu plapon fasonligini, boshqa ranglarini ham, misol uchun qo'yib berilsa qilib beramiz. Xohishi misol, xohlasa qizil tanlasa qizil, oq tanlasa oq, rangi farqi yo'q, tanlagan mebelni. Uy rangiga qarab turib qo'yib beramiz. Ha, uy rangiga qarab moslab turib yasab beramiz. Bundan tashqari qaysi mebellaringiz bor? Bunimiz bor. Xo'p, bunimiz uzunligi 3 metr. Balandligi 2.25, bunimizga 2200 ming so'm tushadi. Metri 2200 ming so'mda. O'zi mashhur ishi bunimiz 6.5 million so'm deb 5.5 million so'm sotyapmiz. Buni ham shushkasi bor. Shushilka bor, ha? Shushilkasi bor, mo'ka granati bor, ichida aytilyapti. Bu yurtimizga gaz tushadi, bu yurtimizga dimxot tushadi vitichkamiz. Ha, ichgan joyi ham bor ekan. Bular ham allaqa bekiladigan. Bunimizdan shu katta ishimizdan bor. Eshik chekalari PX kromka, ichi qolpusdan zavodsizko, oshirmoshlari vakuum. Bunimizdan kafil. Bu ham rossiyskiy stalishnisi 3 litrda qo'yilgan bunimizga. Bu kafillarga orqasiga suv o'tib ketmaydi. Yo'q, aka, buni devorga bir xil klema yopishtirsa, belki biz 3 xil klema yopishtiramiz buni. Misol, devordagi imcha torsi butun chiqsa, bunimiz mayda-mayda bo'lib chiqadi, chiqsa ham ko'lanib. Bunimizga mana propan gaz balonga joy qilganmiz. Bu yoqqa etajer ekan, polka. Olisi nima teshib berasizlar? Ariston qo'yib berasizlar? Ariston qo'yib beramiz, xolisi. Shunday polka foydalansa bo'laveradi bunimizdan. Ha, aynalarimiz qora ayna bunimiz. Xo'p, yana qaysi mebel bor? Bu yerdagi bitta.
Jamshidbek, bu chiroyli güzel mebelimiz qanaqa mebel va narxini yetib bilmaysiz. Bunimiz high-tech fason deyiladi, Oybek aka. Bunimiz 1 metrga keladigan bo'lsak, pagona metri 2800 ming so'mdan tushadi. Bunimiz balandligi 250. 250. Misol 250 dan bo'yini balandroq qilib ber deydigan misol klientlarimiz bo'ladigan bo'lsa, metrga misol ichidan pul qo'shiladi. Kamroq qilib bersa, kam metr osayadi. Metri pastlasa bo'yini pulidan pastlaveradi. Bu ishimizni qo'ygan narsalarimiz, Moki grant qo'yganmiz, tepagini shushilga idishtovo tergani. Buni biz tozasidan Turetskiydan qo'yilgan, bu patnisi buniki ham kiradi, chiqadi. Bemalol ishlatsa bo'laveradi bunimizdan ham. Xo'p, shushilkasi bor, yana nimasi bor? Bunimiz gazlarini ochmaganmiz buni. Kimdir endi misol bozor kelib ochib ber deydi, ochib berma deydi, o'zim qo'yib olaman deganlar ham bo'la, shuning uchun ochmaganmiz. Bu yerga dima hot. Dima otimizni 10 ni ham ochmaganmiz hozir. Ichishga ham qo'yib berasizlarmi? Ichishga ham qo'yib beriladi. Tak, bu yerda ikkita katta joy do'stlar. Buyetimiz Aristonga. Aristonga joylashgan. Yoki polka qolsa ham bo'ladi. Men ham o'zim o'rganib olyapman mebellarni. Stalishinchasi qanaqa? Stalishinchasi Rossiyskiy aka bu ham 3-ligidan. Xo'p, 4-lik desa 4-ligidan ham qo'yib beriladi high-tech fasonga. Prosta bu qo'yganimiz 3-lik qo'yilgan bu. Aka, bu stalishinchalar nima bo'lib ketmaydimi? Hali suvda ishib ketdi. Yo'q, endi bu narsa nima rakminamizga, mana qatirgamizga germetik qo'yib. Shuni germetik qo'ymaydigan bo'lsa ishib ketadi bu narsa. Germetik qo'yilib atrofiga chiqariladi, undan keyin atrofiga pomni qo'yiladi, undan ishimaydi bu narsa. Ishimaydi. Germetik qo'yilmasa ishib ketaveradi bunimiz. Xo'p. Omar chiroyli. Turishi nech pul? Turishi. Shu turishi 11 million so'm kami bor buni. 11 million so'm O'zbek Anjon bo'yicha borib ustanovka qilib berish bepul. Bepul. Qolgan viloyatlarda kelishgan holatda olib borib ustanovchilar undan beriladi. Mashalloh. Do'stlar, biz Jamshidbek nomerini pastda qoldirib ketyapmiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Kimgadir mana shunaqa chiroyli high-tech uslubidagi yangi deb fason kerak bo'lsa, pajalsa, xohlagan rangingizni, xohlagan svetingizni qilib berishadi. Sizga qarab turib. Jamshidbek. Allah razı olsun. Müzledim ey.